mustaqillikni dadil e'lon qilib, uni mustahkamlash uchun har bir xavfga qarshi sobit qadamlik bilan kurashib, qisqa bir fursatda millatni millat, davlatni davlat bo'lishi, irodasi bukilgan, ruhan ezilgan, tahqir va malomatga qolgan o'zbekning, O'zbekistonning g'ururi, shoni, qadri va qaddining, pok nomining qayta tiklanishi qaysi jasoratning mevasi ekanligini biror lahza unutmasligimiz lozim. Zero bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, vatandoshlarimizning halol va mardona mehnati, kelajakka bo'lgan ishonchi timsolida, olijanob xalqimizning ezgu orzu-intilishlari, azmi shijoati va kuch-qudrati qanday buyuk ishlarga qodir ekani chin ma'nodagi haqiqiy o'zbek ishi namoyonidir.